dehqonlarda hozirgi paytda eng ko'p uchrab turgan xatoliklar. Bu isko'rgan faoliyati davomida ko'rgan, yaqin tanishlarda ko'rgan eng ko'p uchrayotgan xatolik nimada? Dehqonlar birinchi xatosi mana bular buni aytibdilar, meni tushunaklar. Mutaxassis bilan ishlamasligi. Mutaxassis bilan. Har xil dorilarni to'g'ri-noto'g'risi chiqib ketganligida. Original bilan haligi soxtasini nima deydi? Aralashtirib qo'yib, xato qilgan natijasida qanaqadir kasalliklar kelib chiqishiga Bu ham to'g'ri bemaslahatlikdan chiqadi. Agronom bilan kelishdim. Endi agronom mutaxassisdan maslahat olinsa, mana hozir men daraxt ekmoqchiman. Masalan, o'g'lan qurilish qilyapman, daraxt ekmoqchiman. Mana o'zim menda mutaxassisim bor. Bular hozir bulardan bemalol maslahat olaman. Dars joylarga chiqaman. Qayerdan olsam bo'ladi, kimdan olsam bo'ladi, iddalishi, obработкалар qanday bo'ladi? U obработка o'zimda ximikatim bor. Lekin bular praktik immuniy shularda yuribdilar. Ularni tezroq olib olaman. Yechim.